Assalamu alaikum. Aziz kanalın kuzatuvchilari. Bugün biz bu video orqali sizler bilan Afrim kompaniyasining 2-chi, ya'ni 2022-yildagi 2-chi katalogidan urgan zakazimiz bilan tanishamiz va bizning zakazimizda keyingi 3-chi katalogimiz zakazimizga qo'shimcha ravishda 1000 so'mga atigi kelgan nakladnoyimiz, ya'ni zakazimizda nimalar kelganligi nakladnoyimizda berilgan. Bundan tashqari, asosan zakazimiz ichida birinchi shart bo'lgani uchun, necha arzon tushishi uchun ozgina sovunlardan o'rganmiz. Ya'ni bu yangi konsultant zakazlari sovun, spa sovunimizdan ikkita o'rganidik, bittasi sotilib ketib qoldi, egasi bor edi. Shved spa mahsulotlaridan mana bunday chiroyli ko'rinishdagi, mana juda ham chiroyli ko'rinishdagi tarkibida dengiz tuzlarini saqlovchi massajli sovunimiz juda ham chiroyli korobkada, upakovkada o'zi ham juda ham chiroyli ko'rinishda. Katalogimizda 27900 so'mdan aksiyadan keldi va biz bundan ikkita o'rgandik, bittasini yo'l-yo'lga egasiga yetkazdik. Bu yerda menimcha mayli sovunlardan boshladik, sovunlardan boshlash ketaylik. Discovery seriyasidan Kamchatka turi katalogimizda keldi, qolganlari kelmadi. O'sha sovunlardan boshlagan uchun sovunlardan tashi davom etaman. Discovery seriyasidan Kamchatka sovunimizdan ham 4 ta zakaz bergan edik. Bittasi ham mana shu sovunni, massajli sovun bilan birgalikda bitta klientga yetkazildi. Bundan tashqari bizda Estetizer seriyasidan ham sovunlarimiz bor. Katalogimizda kelgan Estetizer seriyasini sovunini juda ham quruq yuzlar uchun zo'r ta'sir qiladi, juda ham yaxshi ta'sir qiladi va juda ham ko'p klientlarim o'sha mana shu sovunni faqat yuz uchun ishlatgani o'rganishgan. Shu uchun bu sovun qachon keladi, qanday narxda keladi, qanday balga keladi farqi yo'q. Obязательно katalogimizga kelsa zakaz uriladi. Va biz bundan 2 ta zakaz berganmiz. Mana bunday chiroyli, kichkinagina bo'lishiga qaramay, juda ham yuzimizga yaxshi ta'sir qiladi. Bundan tashqari yana bizda sovunlar, bu sovunlarimiz o'zi emas, nabot kelgan, ya'ni yangi geldila dushalarimiz sovunlari bilan zakaz berganmiz. Geldila dushasi bilan birga ko'rsating. Mana bunday chiroyli okean iforini beruvchi geldila dushamiz, nima bo'ladi bu ontalib juda ham qo'yilib yarimga o'xshab qopti. Ha, mana bunday geldila dushamiz hamda sovunimiz nabor ikkalasini birgalikda zakaz berdik. Agar bir dona olsak qimmatroq, juft olsak arzonroq bo'lgani uchun geldila dushamiz 28900 so'mdan, sovunimiz 14900 so'mdan. Agar bir dona olgan bo'lganimizda 16000 so'mdan sovun, 30000 so'mdan geldushni olgan bo'lardik. Va biz yana mana bunday soft seriyasidan ham olganmiz. Juda ham o'zimga aynan mana shuni ifori juda ham yoqadi. Bizda 2 ta zakaz bor edi. To'g'risi adashmoqchilik bo'ldimi, xato bo'ldimi, xullas ikkalasidan bittadan urib qo'yibmiz. Mana bundan 2 ta zakazimiz bor edi. Endi bilmadim nima bo'ladi, klientimiz balki oladi, balki olmaydi, lekin bizda mana bundan 2 ta zakaz bor edi, lekin zakazimiz ichidan bir dona chiqdi. Bundan tashqari bizda onlayn takliflarimizda arzon kelgan, judayam miyatni judayam xushbo'y, bundan buyog'i kunlar isigandan so'ng judayam talab katta bo'ladi talqlarga, ya'ni pudralarga badan uchun juda ham xushbo'y hid beradigan. Aynan mana shuni hidi menga juda ham yoqadi. Shuning uchun faqat shunisidan ko'proq zakaz beraman. Zakazimiz ichida yana erkaklar uchun Glacier tualet atari 100 ml hajmda 160900 so'mdan katalogimizda kelgan. Bundan zakaz urganmiz. Va yana bizning katalogimizning so'ngida, so'nggi obloshkasida super narxda 63900 so'mdan soqol olish uchun erkaklarga soqol olishi uchun mo'ljallangan maxsus ko'pik, ya'ni pena hamda soqol olishdan so'ng albatta yuz terisi juda ham ta'sirchan bo'lib va britva, ya'ni soqol olishda ishlatiladigan uskunani nima deydi, lezvasida har xil nima desam kesish holatlari yoki shunga o'xshash, yoki bo'lmasam o'sha tozalagan holatda qayta qayta tekkanda
yüzde kanakator nojoya tasla bulada şu taslarını yok açışken hem de şuna kadar taslarını tinçlendirişke yordan beri uçup post-libritiyamız men seriyastan iki arasında bu yüzdeyem arzonlahta 63.900 somdan kelgan. Bundan taşkar bu ham bizi zakasımız 3 turganımız 3 zakasımız borlu boşka koganlarının 1 zakasımız borlu keyni yana zakas düştü keyni yana urdik 37.900 somdan aktivella seriyasıdan kod Osta uchun krem ve dezodorant. Ha, bular sharik emas. Yoki bo'lmasam sprey emas, aynan krem. Krem holatda suramiz. Surish uchun lekin juda ham qulay. Mana bunday silliq va yumaloqroq holatda, masalan, buni abizatini qo'lingizga chiqarib surish shart emas. Ostini chiqarib turib, pokiza, toza, quruq qo'l osti koltuklarımızga sürsek 48 saat vaxt mobaynida koltuklarımızı hidlanıştan, terleştan hamoya qiladi hamda terimizi koltuk ostimizda endi masalan tozalanış vaxtida britvadan qolgan izlar yoki bo'lmasam shunga o'xshash badanimizga nisbatan iz bo'ladi shu izlarni yo'qotishga ham yordam beruvchi nima desam lechebniy Aktivella krem ve dezodorantımız 37.900 somdan katalogumuzda kelgan. Va bu konsultantımız birinchi shag bo'lgani uchun avval ham aytib o'tdim. Savollarni ko'proq o'rganamiz zakasi, savollarimiz ballari yaxshiroq. Va birinchi shag uchun kompaniyaning birinchi shag sovg'asi, ya'ni Divan seriyasidan Wanderlash 5tasi bitta funksiyada, ya'ni 5ta funksiya bajaradi, kipriklarimiz bilan qayiradi, o'stiradi, hajm beradi, parvarish qiladi, ya'ni uxod va razliniya kipriklarimizni dona-dona qilib ko'rsatib beradi. Va aynan bu tushimiz juda ham yaxshi haddolarga ega tush. Birinchi shagimiz uchun 15400 so'mga keldi. Va bundan tashqari mana bunday simikchayishi, ya'ni yumshatuvchi vosita, atirgul iforini beruvchi juda ham xushbo'y, o'zi mittigina bo'lishiga qaramasdan, juda ham yaxshi vazifalarni bajaradi. Qo'llarimiz, lablarimiz, tovonlarimiz yorilishlarini, qandaydir qotir bo'lib qolishlari, mana bunday nima desam, qadaqqa o'xshagan joylarga, barcha xullas terimizda qattiq bo'lib qolgan, yoqimsiz bo'lgan holatlarda surganimizda juda ham o'sha dag'al bo'lgan joylarni yumshatib lechenye qilib davolab beradigan kichkinagina balshepni narsa. O'zi kichkina bo'lishiga qaramasdan juda ham buyuk ishlarga qodir narsa. Azizlar, hozircha bizda yangi konsultantimiz Mahliyoxonning zakaslari shulardan iborat. Menimcha bu yerda necha balli zakas hisoblab chiqmadim, chunki bu zakasda aytib turdim, o'zlari urdi, o'rganish uchun, shu uchun necha balli zakasligini hozir bilmayman. Lekin videoni YouTube'ga qo'yayotganda hisob kitobini chiqarib, necha balli zakasligini chiqarib beramiz. Birinchi shag zakaslari va bundan buyog'iga xudo xohlasa yanada chiroyli zakaslarni berib, yana ham yaxshi ishlab, direktorlar bo'lib, zaldo direktorlar bo'lib ishlashiga tilakdoshmiz yangi konsultantimizga va albatta sizlarga ham ichingizda kompaniyaga a'zo bo'lmoqchi bo'lganlar bo'lsa, video ostida komentariyada ham, opisaniyada ham telefon raqamlarimizni, Telegram lichkalarimizni hammasini qoldiramiz. Bemalol murojaat qilishlar mumkin. Albatta kompaniyaga a'zo bo'lish mutlaqo bepul. Sizlarga yordam beramiz ishlashga, oyliklarga chiqishga, oyliklarni olishga va mana bunday kompaniyaning qimmatbaho sovg'alarini qadamma-qadam qimmatroq yana ham yaxshiroq sovg'alarni olishlarga yordam beramiz. E'tibor uchun kattakon rahmat. Like uchun alohida rahmat va albatta keyingi videolarni ham o'tkazib yubormanglar.